صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث أما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الله تعالى توفيق بلان رحمة مدد بلان سيرة النبوية درس لرمزنا بريزو يتنج سكيت بكيلدك. الحمد لله الله تعالى بيحد حمد لر عيتمز sizu bizlarni ana shunaqa darslarga o'zining yaxshi ko'rgan payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi vasallamning siyratlariga jamlab qo'yganiga Alloh taologa hamdlar aytamiz. Alhamdulillah. O'tgan dars biroz takroriy qilgan edik. Siyrat davri, ya'ni Madina davrining eng dolzarb janglari, Fath Makkaga sabab bo'lgan janglari haqida gapirib o'tgan edik. Bugun inshaalloh 3-chi bosqichga o'tamiz. Umuman siyrat bosqichlarining 3-chi bosqichi. Xo'sh, 3-chi bosqich inshaalloh darsimiz qayerda to'xtagan edik o'zi? 106-chi darsni eshitinglar degan edim. 5-chini. 105-ni eshitganlar bormi? Hech kim eshitmagan. Makka fathining eng oxirlarida edik. Ya'ni Makka fathi ichida bo'lgan har xil janglar, butlarni sindirish uchun yuborgan sahobiylar esizdami? Xolid ibn Validning xatolari, bir qabilaga borib sabana sabana deganlariga nima qildilar? Qatl qildilar. Ya'ni noto'g'ri terminni ishlatgani uchun bu dindan chiqdik deb aytganini endi shu shunday tushunganlarda Xolid ibn Valid. Lekin aslida ular musulmon bo'ldik demoqchi bo'lganlar. Shu xatoni sabab bir nechta musulmonlarni qatl qilganlar va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam duo qilib, "Man Xolid qilgan ishdan bariman, uzoqman, men bunga qo'shilmayman" deb Allohdan duo qilgan edilar. Hali ham Makkada edilar. Makkadan endi chiqib ketish arafasida turgan edilar aslida. Lekin bir voqea sodir bo'ladi shu yerda. 3-chi bosqich shunday boshlanadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayotlarining oxirgi bosqichi bo'lib, 3-chi bosqich uzoq davom etgan harakatlar, 20 yildan ortiq muddat mobaynidagi to'kilgan ter va chekilgan mashaqqatlar, olib borilgan qonli urush va ma'rakalar ortidan islomiy da'vat qo'lga kiritgan natijalarni o'zida mujassam etgandir. Makka fathi shu yillar davomida musulmonlar erishgan eng katta g'alaba bo'lib, u tufayli zamona zayli butunlay o'zgarib, Arab jazirasidagi muhit tamomila o'zgacha tus oldi. Qurayshning bo'ysunishi Arab jazirasida butparastlik diniga barham berilish ma'nosini anglatardi. Agar butun Arab jazirasi bilardi, Makka fath bo'lsa, musulmonlar tomonidan fath bo'lsa, demak, butparastlik, barcha dinlar, ideologiyalar, yo'llar, mazhablar hammasi qirilib bitib ketardi. Buni hamma arablar bilardi. Ana shu muallif rahimahulloh 3-chi bosqichini ikki sahifaga bo'lganlar. Birinchisi urush va jihodlar sahifasi, ikkinchisi turli elat va qabilalarning islomni qabul qilishga oshiqishlari sahifasi. Shu Makka fathidan keyin 3-chi bosqich boshlandi. Biri juda qattiq janglar bo'lgan, ikkinchisi juda ko'p insonlar islomni qabul qilgan. Ikkovini ham o'rinda kelsa agar gapirib o'tamiz inshaalloh. Bugungi
Darsimiz Hunayn g'azoti haqida bo'ladi. Hunayn g'azoti jangi. Qarang, bu qanday boshlangan? Hozir nomini ham aytib o'tamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'z lashkarlari bilan Makkani fath qilish uchun kelyapti deb eshitgan ikkita qabila, ya'ni ular Toifda yashaydigan qabilalar, biri Havozin bilan, ikkinchisi Thaqif qabilasi. Havozin va Thaqif deyiladi arab tilida. Ikkita qabila oldindan plan qildiki, agar Quraysh mag'lub bo'lsa, bizlar ham ketdik degani. Shuning uchun mabodo Muhammad kelsa sallallohu alayhi vasallam, g'olib bo'lsa, bizlar turishimiz kerak. Boshqa arab qabilalarini to'plab, jamlab uni urushimiz kerak deb o'shandan rejalashtirishni boshlagan. Toifdagi ikkita eng katta qabilalar. Quraysh masalan, ular juda zodagon, butun arablar biladigan qabila. Lekin Toifda yashaydigan qabilalar, ular zodagonligi bilan mashhur bo'lmasa ham, Toif o'zining o'zgacha bir iqlimi bilan mashhur bo'lgan. Hozirgacha shunaqa. Masalan, YouTube'larda, Google'larda search qilishingiz mumkin. Toif desangiz agar, Toifda juda ham iqlim boshqacha. U yerda uzumlar o'sib chiqadi. Yana suvlar, ko'kalamzorlar bor. Sababi uni teparoqda ob-havosi, iqlimi boshqacha. Shu bilan faxrlanardi ular o'zicha. Lekin ularda bir narsa yetishmasdi. Quraysh bilan faxrlanishdi. Nima yetishmasdi? Kaaba yetishmasdi. Haqiqatan, Kaabasi bo'lsa agar olam guliston, lekin Kaaba bo'lmagani uchun ular darajalari pastroq edi, lekin o'ziga yarasha, o'ziga tinch qal'alari bor, juda bir go'zal yashaydigan, nima deydi endi bizlarda aytganda, multimillionerlar bor, shunaqa alohida joyda yashaydigan, securitylari bilan o'zlarining polis nimalari bor, bordlari bor, har kim kira olmaydigan joyda yashardi go'yonki shunaqalar. Arablarning-da endi, arablarning millionerlari. Endi nima uchun Hunayn degan g'azotni, nima uchun Hunayn deb qo'yilgan? Hunayn bu vodiy. Aslida Zul Majozning yonida bo'lgan, Makkaning Arafot tarafida bo'lib, u bilan Makka o'rtasida 10 mildan oshiqroq masofa bor edi. Arafotga borganlar biladi, Zul Majozning yonida Hunayn degan vodiy bor ekan. Makka bilan o'shaning orasida 10 mil masofa bor. Mana shu vodiyning nomi, chunki jang o'sha yerda bo'lgan. Makka fathi arablarni esankiratib qo'ygan yashindek tez va kutilmagan zarba ortidan yuz bergani tufayli yaqin atrofdagi qabilalar unga qarshi chora tadbir qo'llash imkonsiz ekanini anglab, taslim bo'lishdan o'zga chora topmadilar. Yani yaqin, ya'ni Qurayshga yaqin bo'lgan qabilalar hammasi taslim bo'lishdi. Biroq Havozin bilan Saqif qabilalari, ana shu ikkovlari endi katta qabilalardan bular, o'ziga barcha kichkina qabilachalarni terib olib, har xil agitatsiya qilib, medialarni ishlatib, jurnalistlar, telekanallarni ishlatib, o'sha Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qarshi jang qilish uchun tadbirni qilib boshladilar. Ulamolar aytishadiki, bir oy oldin boshlagan bular. Makkada necha kun turgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam? Kimning rivoyatiga ko'ra? Buxoriyning rivoyatiga ko'ra 19 kun turgan edilar. Lekin bular bundan oldin boshlagan. Madinadan chiqishlaridan boshlab shu narsani harakatida bo'lgan. Bular barchasi Qays Aylon aymog'idan edilar. Ya'ni kichkina qabilachalar Qays va Aylon aymog'idan edilar. Bu buyuk g'alaba, ya'ni Makka fathini bo'yin egib qarshilashga ularning g'urur va kibrlari yo'l qo'ymadi va barchalari Malik ibn Auf an-Nadri qo'li ostida jamlanib, musulmonlarga qarshi yurish qilishga qaror qildilar. Xo'sh, ularning amiri Malik ibn Auf, esdan chiqmasin, bu yosh yaqindagina amir bo'lib turib, endi birinchi jangi bo'lgan. O'sha amirning birinchi janglari. Bosh qo'mondon Malik ibn Auf musulmonlarga qarshi yurish boshlashga qaror qilgach, qo'shin bilan birga ularning mol-mulklari, ahli ayol va bola chaqalarini ham qo'shib
yo'lga otlandi. Molik ibn Auf o'zicha bir strategiya qildiki, jang shiddatli bo'lishi uchun o'zining mol-mulklari, ahli ayollari va eshak tomorqalarini hammasini olib chiqamiz degan xayol bilan ya'ni da'vo qildi shu narsa. Shunday qilamiz dedi. Avtos degan joyga borib to'xtadi. Avtos Xavozin diyoridagi Hunaynga yaqin bir vodiy bo'lib, Hunayn vodiysidan boshqa alohida bir vodiy edi. Ana endi kameramizni shu yerda bir dialog bo'lgan, o'sha dialog tomon buramiz. Endi siz va bizlarni tilda aytganda kameramizni Peri Komil bilan shogird tomon buramiz. Bu shogird Molik ibn Auf, uning piri bor. Bundan oldingi bir amir bo'lgan Durayd ibn Summa. O'shalarning dialogi tomon buramiz. Durayd juda ham qarib qolgan va o'sha qo'mondonlikdan chiqib ketgan, pensiyaga chiqqan deymiz. Pensiyaga chiqib qolgan bir qariyalardan edi. Bir rivoyatda o'sha kishini chaqirishdi. Chaqirib maslahat, ya'ni soling bizga deb chaqirishdi. U hayotida juda ko'p jang ko'rgan, tajribali va jang ilmidan yaxshi xabardor bo'lgan shijoatli kishi edi. Bir generallardan ekan. Ammo hozirda ancha keksayib qolgan bo'lib, faqatgina fikr maslahat berishdan boshqa narsaga qodir bo'lmay qolgan edi, deyaptilar. Durayd keldida qayerdamiz dedi. Juda ham qarib qolgan, ba'zi rivoyatlarda ko'r ham bo'lgan, ko'zi ko'rmagan. Qayerdamiz o'zi deb so'radi. Avtosdamiz deyishdi. Ha, otlar uchun qulay joy. Baland qoya toshlik ham emas, o'ta yumshoq ham emas. Tuyalarning bo'kirishi, eshaklarning hangrashi, qo'y echkilarning ma'rashi va bolalarning yig'rilari kelyaptimi? Dedi. Hayratda qoldi. Ha, Molik ibn Auf jangchilarga qo'shib ularning mol-mulklari, ahli ayol va bola chaqalarini ham olib chiqqan, deyishdi. U Molikni chaqirdi. Ana endi shu yerdan dialog boshlanib ketadi. Molikka qarab, "Nega bunday qilding?" dedi. "Nima uchun ayollar va farzandlar va eshak va tomorqalarni hammasini olib chiqarding?" deb so'radi. Molik, "Har bir jangchi o'zining ortida ahli oilasi va mol-mulki turganini his qilib, ularni deb jang qiladi. Shijoat bilan jang qiladi," dedim, dedi. "U hoy bechora cho'pon, Xudo haqqi, qochayotgan odamni biron narsa to'xtatib qolishga qodirmi? Agar urushning tegirmon toshi sening foydangga aylansa, qilich va nayza tutgan jangching o'zi senga kifoya qiladi. Aksincha bo'lib qolsa, ham bola-chaqangdan, ham mol-mulkingdan ayrilib rasvo bo'lasan-ku," dedi Pir Komil. So'ng u, ya'ni pir dediki, "Ey Molik, sen Xavozinning hammasini jang maydoniga olib kelib, yaxshi ish qilmabsan. Ularni yurtning ichkarisiga va qavmlarining baland o'rinlariga chiqarib qo'yib, yoshlarini otga mindirib qo'y. Agar g'alaba senga yor bo'lsa, ular ortingdan kelib qo'shiladilar. Agar mag'lub bo'lsang, faqat o'zing ziyon tortasan, ahling va molingni asrab qolasan, ular qochib ketadi," dedi. Lekin bosh qo'mondon xuddi siz va bizlar yoshlarga o'xshab, qoni qaynagan shijoatliligini ko'rsatish maqsadida unga qarab, "Qasamki, aslo unday qilmayman," deb yubordi, baqirdi jamoat ichida. "Sen qarib qolib, aqling ham suyulib qolgan. Qasam ichib aytamanki, yo Xavozin menga itoat qiladi, yo esa men qilichimning uchiga o'zimni bosib, uni orqamdan chiqarib yuboraman," dedi. Ya'ni yo bo'l yo o'l dedi-da. "O'zimni o'zim qatl qilishga ham tayyorman. Yo shunday bo'ladi, yo qatl qilaman," deb bir burchakka surib qo'ydi. Buni ko'rib qavm, "Senga itoat qilamiz, senga itoat qilamiz," dedi. "O'zingni o'ldirma," dedi. Shunda Durayd, "Bu shunday kunki, men unda bor bo'lib bor emasman, yo'q bo'lib yo'q emasman," dedi va shunday mazmunda she'r o'qidi. "Qanaydi yosh bo'lib qolsam, kuch quvvatga to'lib qolsam, uchqur otga minib olib, jangoh ichra yilib qolsam," dedi. Endi ulamolar tarjima qilishgan, afsus chekdi u. "Afsus," dedi. "Qanaydi endi mana shuni joyimga qo'yishsa edi,
buning strategiyasi yoshlik qilib qoni qaynab noto'g'ri ish qilyapti bu, xato ish qilyapti bu degan afsus nadomatni chekkan ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dushman kuchini o'rganishga razvedchiklarni yubordilar. Kameramizni musulmon razvedkachilar tomon buramiz. Dushmanning yurish boshlagani xabari kelgach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Hadrat al-Aslamiyni borib, odamlar ichida turishga va ularning xabarlarini o'rganib kelishga yubordilar. Abu Hadrat al-Aslamiy. Nima uchun bu sahobiyni tanladilar? Sababi bu islomni yaqinda qabul qilgan. Qoli yaqinda va Toif ahli buni islomni hali bilmaydi. U yerda borib turib, biroz o'rganib, keyin xabarni yetkazish kerak edi. Shuning uchun o'sha zotni tanlaganlar. Barcha sahobiylar Abu Hadrat radhiyallohu anhu ning xabarlarini kutib turishgan edilar. Endi nima bo'ladi, kim nima bo'lgan deb kutib turibdilar. U zot radhiyallohu anhu kelib xabar beribdilar. Barcha katta-katta sahobiylar shu yerda, Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali hammalari shu yerda, atroflarida endi sahobiylar kelib aytayaptilarki, ular Toif ahli 20 mingdan ko'proq deyaptilar. 20 mingdan ko'proq. Arab jaziramasidagi eng birinchi bo'lib yig'ilgan arablar endi shuncha miqdorda. 20 ming birinchi marta bo'lgan. Va ular o'z oila a'zolari, mol mulklari va bola chaqalari bilan birga kelishgan. Xabarni berdilar. Shunda Umar radhiyallohu anhu turib, "Yo'q. Mumkin Abdulloh adashgandir" deganlar. "Men bunga ishonmayman" degan edi. Qo'pol qilib aytsak, bu ishonmayapman bu xabarga. 20 ming Toif deb yubordilar. Shunda Abu Hadrat ham turib, "Ey Umar, sen bundan bir necha yillar oldin mendan da afzalroq bo'lgan zotni ham adashganga chiqargan eding" dedilar. Kimni ishora qilyaptilar? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ham adashgan eding deb aytgan eding sen dedilar. Endi bu degani, sen men nima xabarni shunchaki bir qo'rqitish uchun olib kelamanmi? Nahotman shunda aldasam deb yubordilar. Endi Umar radhiyallohu anhu bilasizlar. Shunda Umar radhiyallohu anhuning jahllari chiqib, shu yerda turgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qarab, u haqida shikoyat qilishni boshladilar. Buni qarang, bu menga piching qilyapti dedilar. Men bundan xabar so'radim, ishonmasam bu menga piching qilyapti qaytarib. Shu axloqdanmi shu deb aytdilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Umarga qarab, "Ey Umar, dar haqiqat sen avval zalolatda eding, Alloh taolo seni hidoyat qildi" deb degan ekanlar. Bu to'g'ri gapirdi. To'g'ri deb uni tasdiqladilar dedi go'yonki. To'g'ri xabaring to'g'ri dedilar. Bundan ham manfaat olishimiz mumkin inshaalloh. Sahobalar o'rtasida ham shunaqa bir kichkina mojarolar bo'lib turgan ekan. Hatto Umardek sahobiy, Abu Bakrdek sahobiylar o'rtasida bo'lgan. Past baland gaplar bo'ladi hayotda. Lekin u mojarolar ularning tafriqa bo'lib har xil firqalarga bo'linib ketishiga sabab bo'lmagan. Islomga kelsa ular birlashgan. O'zlari ichidagi past baland gaplarga sabr qilishgan. Ya'ni o'tib ketgan bu gaplar. Ana endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu xabarlarni eshitgach, barcha o'zlari bilan kelgan ya'ni ansorlar, muhojirlar va shu Makkadan turgan sahobiy, yangi bo'lgan sahobiylarni to'plab, jamlab jang qilish uchun chiqib ketdilar Hunaynga qarab. 8-hijriy Shavvol oyining 6-sisi shanba kunida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkani tark etdilar. Bu Makkaga kirib kelganlarining 19-chi kuni edi. Ya'ni aytgan edik-ku Imom Buxoriyda kelgan hadisda 19 kundan so'ng chiqib ketdilar yana jangga. Subhanalloh. O'zlari bilan nechta sahobiy kelgan edi Makkadan, Madinadan? 10 mingta. Bu yerda qancha sahobiy bo'lishdi? Qurayshliklar qanchasi? Taqriban 2 mingta. Butunlay jam bo'lib 12 ming askar bilan yo'lga otlandilar. Ular 20 ming, bular 12 ming, qarib 2 barobar. Ularning 10 mingi Makka fathi uchun u zot bilan birga Madinadan kelgan askarlar, 2 mingi esa Makka ahlidan qo'shilgan kishilar bo'lib,
ko'plari islomga yangi kirganlar edi. Lekin shu yerda islomga kirmagan Saffon ibn Umayyadan Umayya ham bor edi va undan bir narsa qarzga olgan edilar. Kimni esida? Nimalar? Ha, qalqonlar, ya'ni qurol yaroqlarini qarzga oldilar. O'sha yerda siz menga amr qilyapsizmi? Men qasdan berishim kerakmi hammasini sizga? Yo bu shunchaki bir qarzmi deb so'ragan edilar. Esingizdami Saffon ibn Umayya? Yo bu qarz dedilar. Qaytarib beriladigan qarz so'rayapman. Shunda beradilarda va o'zlari ham chiqadilar. O'zlari musulmon emas, lekin chiqadilar va shunga o'xshaganlar ham chiqadi. Musulmon bo'lmaganlar ham chiqadi. Shu yerda ixtilofiy masala bor, ulamolar ixtilof qilgan joylari bor. Darsimizni boshida Madinaning birinchi davrlarida aytgan edik. Kofir musulmon bilan jangga chiqishi mumkinmi, mumkin emasmi? Esingizdami? Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'pincha nima degan edilar? Kofir agar chiqaman desa, yahudiylardan chiqmoqchi edi. Ha? Yo'q degan edilar. Lekin bu yerda ruxsat berganlar. Kofir hozircha kofir endi, keyinchalik sahobiy bo'lib ketadigan ruxsat berganlar. Shuni ixtilofida ulamolar ixtilof qilishgan. Mumkinmi, mumkin emasmi deb shularni hujjat qilgan. Endi bu boshqa masala. Shartlari ham bor buni. Allohu a'lam, shu ya'ni kofirlar ham chiqib ketishgan. Makkaga Attob ibn Usaydni voliy qildilar. Attob ibn Usayd. O'sha yo'lda borayotganlarida endi yangi bo'lgan musulmonlar birga-yu jang qilish uchun boryaptilar. Aqidalari hali birinchi klass, birinchi sinf. Siz bizni bu yerdagi tilda aytganda pre-K deydi-yu. Hali birinchi sinfga ham bormagan. Aqidalari shunaqa. Yosh bolalarga o'xshaydi. Yo'lda borayotganlarida Zotu Anvat degan nomli bir daraxtni ko'rib qoladilar. Odatda o'sha daraxtga arablar agar jang qilmoqchi bo'lishsa borib qurol yaroqlarini osib qo'yib, qaysidir ma'noda o'sha yerda qon chiqarib olib, qo'ylar so'yib, qo'taslar so'yib, qaysidir ma'noda madad so'rashar edi. O'zlarini qurol yaroqlarini bir barakali bo'ldi, shu daraxtga osib qo'ydik, ana endi yutqazmaymiz degan e'tiqodda shuni osishardi. Shu yerda o'tib olib, yangi musulmonlar daraxtni jozibaligini ko'rib, o'sha eski aqidalar eslariga kelib, xossatan Abu Waqid al-Layfi degan sahobiy payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qarab, bizga ham ana shunday zotu anvot qilib bering, yo Rasululloh deb yubordi. Qarang, bo'ladi-da insonda shu bilan katta bo'lgan. Shu endi borib albatta bizlar musulmon, hozir o'sha daraxtga o'zimizni ilmaymiz nimalarimizni, lekin bir islomiylashtirib qanaqadir boshqa nom qo'yib bir zotu anvot, halal zotu anvot qilib bering dedilar-da. Masalan, bizlar archaga qarab, yo bizlar archaga sig'inmaymiz, bunaqa qilmaymiz-u. Lekin Buxorodagi Naqshbandiya nimasining bir daraxt bor, o'sha eski bir nima chinor bor, shunga borib bir aylanamiz deganga o'xshaydi-da endi. Bizlar musulmonmiz, qanaqasiga archaga bizlar borib bunaqa archa bo'lmaymiz, musulmonmiz-ey. Nauzubillah deydiganga o'xshayapti. Halol qilib bering dedilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yuzlari qizarib, Allohu akbar dedilar. Alloh buyukdir. Muhammadning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, ya'ni qasam ichib aytayaptilar. Muhammadning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki, sizlar xuddi Musoning qavmi Musoga aytgan gapni aytdilaringiz deb Qur'ondan iqtibos keltirib aytayaptilarki, qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum alihatun dedingiz dedilar. Ey Muso, bizga ham xuddi ularnikiga o'xshagan iloh yasab bergin deyishganida Muso alayhisalom qala innakum qawmun tajhalun dedilar. Sizlar jaholatga botgan qavm ekansizlar degandi. O'tganlarning yo'li shudir. Qasamki, sizlar ham o'zingizdan oldin o'tganlarning yo'llariga ergashmoqdasiz dedilar. Imom Termiziy va Ahmadning musnadlarida, rahimahumullohlarning musnadlarida kelgan ekan. Ana endi shu yerdagi hadisdan aqida ulamolari, olimlari juda ham ko'p manfaat olganlar.
Bu aslida aqida darslaridan eng oliy hadislardan biri bu. Bundan juda ko'p manfaatlar olgan, ba'zilarini keltiramiz. Qarang. Birinchidan Abu Waqid al-Laysi xuddi Musa alayhisalomning qavmiga o'xshab, bizga ham oliha yasab bering degan edilarmi yo'qmi? Xuddi shunga o'xshab. Yo'q. Yo, oliha biz ibodat qilaylik dedilarmi? Yo'q. Zot anvat, daraxt, bizga ham bir alohida bir daraxt qilib bering. Shu yerda o'sha ishlarimizni qilaylik degan gap bor tagida. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, qasam ichib aytayaptilarki, xuddi Musa alayhisalom ana shunday bizga ham oliha yasab bering degan gapni o'zini aytdilaring dedilar. Nima uchun? Ha, tagi borib shu o'zagi gapni tagi shu shirkka bo'lib taqalishi. U bizlar ibodat uchun oliha deganimiz yo'q deb turishgani bilan tagi shu. Maqsad psixologiyasi shu savoldan. Xuddi shu dedilar. Ana endi islomning sof aqidasiga zid bo'lgan barcha narsani shirk va kufr deb bilib o'sha joyining o'zida musulmon kishi, da'vatchi, ahli ilm, talabi ilm musulmonlar o'sha joyining o'zida ilmiga, ya'ni saviyasiga, joyiga qarab albatta qaytarish kerak ekan bu hadisdan. Ha, bular hali yangi to'xtab tursin. Keyinchalik bir jang qilib olaylik. Shularni kuchi bor nima bo'lsa ham, o'zi gapirsam tafriqa bo'lib qochib ketib, shuncha 2000 odamsiz qolib ketmay demadilar. O'rnida bostdilarki, yo'q, bu shirk, shirk, shirk kalimalarini aytdilaring, deyaptilar. Bizlar ham albatta bu degani bu qo'rqitib, bunaqa qilish emas. Vaziyatga qarab sizning sharoitingiz, lavozimingiz, hamma vaziyatlarni qarab joyida bosish kerak. Inshaalloh. Sababi musulmonlarni kamida, men doim aytaman shuni misolni, farz namozlarida o'qiydigan Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in deydigan duolari Fatiha surasining o'zagini ziddini gapiryaptilar. Musulmonlar ziddini qilyapti. Hozir borib namoz o'qiydi o'shlar, Iyyaka na'budu deydi. Lekin bu yerda yani ma'nosi man bizlar faqat sengagina ibodat qilamiz deyishadi. Va iyyaka nasta'in va faqat sendangina madad so'raymiz, duo qilamiz deydi, lekin bu yerda shirk qiladi. Shuning uchun o'rnida bosish kerak. Chunki ular duo qilayotgani yo duo qiladigani to'g'ri kelmayapti degan ma'no bor bu yerda. Yana diqqat qiling, manfaat shu yerdaki Abu Waqid al-Layfi shirk kalimasini aytganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga qarab shirk kalimasini aytding dedilar. Lekin sen mushrik bo'lding demadilar. Farqini sezyapsizlarmi? Sen kufr amalini qilding, shirk amalini qilding bilan kofir bo'lding, mushrik bo'ldingni farqi juda katta buni. Ana shuni farqiga bormagan ba'zi toifalar, kishilar, yoshlar xossatan odamlarni takfir qilishga o'tadi. Bir amalni ko'rib, "Ye, mushrik bo'lding, kofir bo'lding" deyishadi. Bu yer bilan osmonchalik farqi bor buni. Shirk amalini qilding bilan mushrik bo'ldingni farqi. Nima uchun shu yerda shu amalni so'radi, duo qildi, ixlos qildi, so'rab berdi-da payg'ambar sollallohu alayhi vasallamda. Lekin uni mushrik bo'lding demadilar. Nima uchun? Rahmat. Islomga yangi kirgani uchun va jahl bo'lgani uchun. Unda ilm yo'q, johil. O'shani ya'ni hali o'tmagan, aqida darsida bo'lmagan, yo o'sha birinchi klassda bo'lmagan. Shu sabab ham unga uzr beryaptilar. Demak, kishida agar jahl bilan ilmsizlik bilan qilayotgan bo'lsa bir amalni, shirkni, kufr amalini, u uzrli sanaladi. Va o'sha shaxsni hozirda ko'pincha o'zini dindor sanaydigan qatlam toifa unga ilm berishdan ko'ra uni birdaniga kofir, mushrik, mubtadi, bid'atchi deyishga shoshiladigan bo'lib qolgan. Avval uni biroz aslida uni ish emas u. Takfir qilish, uni kofir, mushrik, mubtadi deyish u o'sha o'ziga nima deydi, loyiq ish emas ko'pincha. Ko'pincha yoshlarga. Lekin shu ishni qilishyapti. Va o'sha narsa ustida ishlashyapti.
videolar qilishyapti, audiolar qilishyapti, targ'ib qilishyapti. Men ko'p aytaman-ku. Manhajdan chiqarib tashlashyapti. Mashhur shu voqea. Qaysi bir amalni ko'rib qolsa, "Ye, o'sha bilan salom alik qildingmi san hali?" Bo'ldi, qo'lingni 7 marta suv bilan yuvib, 8-inchisida tuproq bilan yuv deydiganlari bor. Bu bo'layotgan voqealar subhanalloh. Shuning uchun u qatlam toifaning ishi emas bu, takfir qilish. Jahl bo'lsa, demak uzr ekan. Bizlarning diyorlarda ham xuddi shunaqa narsalarni ko'rsangiz, jahl, johil bo'lsa u uzrli. Unga birdan takfir bu kofir u demanglar. Unga avval ilmni berish kerak. Bundan manfaat demak shuki, musulmon bo'lib kufr amalini qilayotgan bo'lsa ham, musulmon holida turib kofir bo'lmasligi mumkin. Kufr amalini qilib turib. Lekin shartlari bor buni albatta. Ana endi yuqorida zatu amvat qilib bering dedilar u. Shuni hozirda musulmonlarning ahvoliga biroz taqqos qilmoqchiman. Chunki zarurat, shu kerak shu narsa. Endi kameramizni vatanimizdagi zotu anvodlar tomon buramiz. Yaqinda bir statya o'qib qoldim. Xabar.uz degan veb sahifada chiqarishgan Buxoro viloyatining Qogon tumanida joylashgan Xo'ja Bahouddin Naqshband ziyoratgohidagi qurgan daraxt olib tashlandi deb statya chiqarganlar. Xabarga ko'ra, tut daraxti qoldiqlari avval turgan joydan olinib, muzey ixtiyoriga topshirilgan. Videolarni ham ko'rgan bo'lsalaringiz kerak. Juda ham bir mashhur ekan u joy. Odamlar falon joydan kelib, o'sha daraxt atrofida aylanyapti, tavof qilyapti. 7 marta qanaqadir surtyapti o'ziga, shunaqa narsalar qilyapti. Shu ziyoratgohlar zoti anvotlar deymiz endi, mana sirat o'tyapmiz. Bizlarning ham xalqimiz, boyna aytdim-u, ularning aqida leveli, darajasi pre-K yo birinchi sinf aqida darajasiga o'xshab qolgan. Shu darajaga borishgan. Hozir gapiradigan gaplarimiz ularning ustidan kulish yo masxara qilish emas. Shunchaki bir eslatma qilib, o'zimizga va ahli ilmlarga nasihat qilmoqchimiz. O'zbekistonning qaysi viloyatiga bormang, har bir viloyatining o'ziga yarasha muqaddasotlari bor, zotu anvotlari bor. Yo zamonaviy qilib aytsak, archalari bor, archa jonlari bor. Bizlarning diyorda, xossatan Samarqandda Xo'ja Ro'shnoiy degan joy bor. Buni samarqandliklar juda yaxshi bilishadi. Hatto yuzlarida tabassum ham chiqyapti. Mashalloh. Nima? Suvlarni ham ichgan, u yerda har xil kusuflarni ham qilgan, o'sha buloqlardan suv olgan, har xil ishlar qilgan o'sha Xo'ja Ro'shnoiy degan nima deydi? Mushkul Kushod degan joy bor. Endi bu bittasi haqida gapiryapmiz hozir, bittasi. U unaqa archalar ko'p. Hazrati Davud degan joy bor. Doniyol, ya'ni Doniyor deyishadi. Doniyor payg'ambar deb qo'yishadi bizlarda. Aslida u Daniel, ya'ni Daniel degan yahudiylarni, Bani Isroillarning bir rivoyatda payg'ambari deyishadi. Bir rivoyatda keyinchalik bir islomga qattiq katta bir manfaati tekkan shaxs, qaysidir ma'noda avliyo degan nimalari bor ekan. Hatto men shuni O'zbekiston nimasiga kirib o'qidim. Aytishyaptiki, ensiklopediyada X harfi degan joyga kirsangiz, betlari ham bor. X harfida Xoja Doniyor maqbarasi degan statya, nima bor, bo'limi bor. Shu yerda yozyaptiki, Samarqanddagi me'moriy yodgorlik 20-chi asrlar boshlarida qurilgan. Afrosiyob qo'rg'onining kunchiqar tomonida Siyob arig'i yoqasida Avliyo Xoja Doniyor qabri ustida qurilgan. Ha, nimalarni aytganda oxiri mana maqbara ichida cho'zinchoq daxma bor. Maqbara yaqinidagi buloq aholi orasida tabarruk hisoblanadi. Abu Tohir Xojaning Samariya asarida yozilishicha Xoja Doniyor Doniyol degan L harfi oxirida Qusam ibn Abbosning safdoshlaridan bo'lgan.
O'zbekiston milliy ensiklopediyasi davlat ilmiy nashriyoti Toshkent degan kitobdan oldim. Endi shu narsalarni kitoblarda muqaddasot, yaxshilik, qaysidir ma'noda ziyoratgoh degan nima deydi, qaysidir ma'noda yozilganda endi shu narsani. Qadimiy nima joy deb yozilgan. Oddiy o'quvchi o'qsa agar buni, ha, demak to'g'ri ekanda, bir avliyo, bu tabarruk joy ekanda degan aqida kelishi mumkin. Mana endi izlab topganim hozircha shu. Bilmadim, yana biron o'sha yoqqa borsangiz agar gidlar bo'ladi. Odatda shunaqa gid bo'ladi. Gidni nima deydi o'zbek tilida? Yo'l boshlovchi, gidni hamma biladi. Gidlari yaqinda ham bir nimada eshitib qoldim, qaysidir nimada ko'rib qoldim, kimdir guruhga yuborgan ekan. Toshkandami? Siz kim yubordi? Toshkanda. Nima edi u? Jizzaxdami? Maqbarada kirib bittasi gapiryapti-yu, o'sha Ali radhiyallohu anhu ning qabrlari emish. Toshkanda. Toshkandami? Ha, O'zbekistonda deylik. O'zbekistonning qaysi viloyatida? Va u git mashaalloh shunaqa gapiryaptiki, agar birinchi borsangiz, iyi haqiqatdan shu yerda ekan, biz boshqa joyda deb yuribmiz degan xayol kelib qoladi sizda. Shu darajada olib qochyaptiki, mashaalloh, u gapni bizlar unaqa gapira olmaymizda. Olib kelib, yopishtirib, do'ppilarni kiydirib olib, shunaqa chiroyli qilyapti. Ma iyi, shu yurgan ekanmiz deyapti odamlar unga qarab. Shuncha yildan beri. Ajib, Alloh taolo ularga ham hidoyat bersin. Bizlar aytayapman, ularni ustidan kuldir kulish nima qilish emas. Maqsad. Ana shunaqa archa jonlarni, yo'q, zot-u anvotlarini bilgan odam albatta aytish kerakki, men tushunaman, hozir birinchidan xushxabar bo'ldi. Mana shu Bahouddin Naqshbandiyning atrofida bo'lgan qaysidir daraxtni olib tashagan, ba'zi nimalarni yondirib tashagan, noma'lum shaxs kelib yoqib tashagan ekan. Shu narsani shunga ruxsat berishibdi. Muftiyatdan, diniy idoradan olib tashlashga ruxsat berishibdi degani ham katta gap, alhamdulillah. Endi biz duo qilishimiz kerak, Alloh taolodan so'rashimiz kerak. Ana shunaqa zot-u anvotlarni, har xil archalarni, ya'ni majoziy ma'nodagi archalarni sekin-sekin xalqlar ichidan avval ongidan olib tashlash kerak ularni. Joydan olib tashagandan ko'ra, chunki joydan olib tashangiz yana ular yasashadi. Go'zalrog'ini qilib, chiroyli qilib, sveta muzikalar qo'yib ham kerak bo'lsa yasashadi-da va ibodat qilaverishadi. Bu qaysidir mushrik shuni sindiribdi deb, kofir deb duo qilishadi. Qarang, lekin aslida uning aqidasiga singdirish kerakki, bu shirk. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaytargan bundan. Ana shu, xullas, duo qilaylik Alloh taolo o'shanaqa insonlarga, ahli ilmlarga, da'vatchilarga, katta-katta lavozimda turganlarga Alloh tavfiq bersin. Amin. Shunaqa narsalarni yo'qotishsin. Odamlarning ongidan birinchi, keyin shunaqa joylardan yo'qotishsin. U xo'jayroshnoyida bo'ladigan shirklar va kufrlar va har xil o'zlari bilmaydigan xalqlar o'zi nima uchun borgan, nima qilyapti u yerga, nima uchun pul beryapti? Nima uchun har xil suf kuflar bo'lyapti daraxtlarga? Nima uchun ular qarqidir nima deydi, lattalarni osyapti, bosyapti, har xil narsalar qilyapti. Hech kim bilmaydi, hech kim aytmaydi. O'zicha biladiganlarni qo'yishgan. U tahoratni ko'rsating desangiz, u tahorat qilishni bilmaydiganlar biroz har xil sallalar kiyib olgan. U olib qochadi ular ham. Bunaqa emas, ya'ni subhanalloh. Ilm ahlilari ehtiyot bo'lish kerak. Qayerda bo'lmasin, bizlar u xalqlarni sevamiz. Ularni ham aqidalari sof bo'lib, jannatiy bo'lishlarini xohlaymiz. Shuning uchun ham ularga eslatma qilyapmiz. Alloh taolo ana shunaqa shirku kufr amallaridan barchalarimizni saqlasin. Bu hadisdan yana oladigan manfaatlar shuki, go'zal axloqni qarang. Sahobiy kufr shirk amalini so'rayaptilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning og'zlaridan chiqqan gap Allohu akbar deyaptilar birinchi. Na'udhu billah mushrik kofir mubtadi demadilar. Yo har xil haqorat so'zlarini aytmadilar. Ba'zi paytda subhanalloh deganlar. Allohu akbar, la havla va la quvvata illa billah deb birinchi og'zlaridan chiqqan so'z Allohning zikri bo'lgan. Shuning uchun ham bizlar ham ishlataylik shu narsalarni. Vaqtiki shunaqa bo'lib qoldimi, jahl chiqdimi, biron narsa bo'ldimi, subhanalloh, Allohu akbar, la havla va la quvvata illa billah deb shuni shu bilan mashg'ul bo'laylik. Yana siyratga qaytamiz.
Yana razvedka. Oqshom payti bir otliq kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam razvedkaga yubordilar. Otliqni ko'rdi, voqeani ko'rdi-da qaytib kelib aytyapti. Men falon tog' ustiga chiqqan edim. Havozinni bola chaqalariyu mol qo'ylari bilan Hunaynda jamlanib turishganini ko'rdim deb xabar berdi. Demak, rivoyatlar kelgan har xil. Bo'yinagi birinchi rivoyat kelgan ekan, ikkinchi rivoyat mana shu yerda yaqin kelganda xabar kelgan. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tabassum qildilar va aytdilarki, "Tilka g'animatul muslimin g'adan inshaalloh" dedilar. Ular musulmonlarning ertangi o'ljalaridir inshaalloh dedilar. Qarang, hozir ular olib kelishdi-yu, bo'yina sahobiyalar bir o'ylanib qolishdi. Shuncha narsa bilan keldi ular, shijoat bilan jang qilamiz deb. Deganda sahobiyalar o'ylanib qolishganda bu yerda aytayaptilarki, optimist bo'yaptilar-da, ya'ni olg'a intilishga targ'ib bor bu yerda. Yo, bu hammasi hali inshaalloh ertaga musulmonlarning g'animatiga aylanadi. Inshaalloh deyaptilar. Ertaga deyaptilar-da, oxirida nima deyaptilar? Inshaalloh. Alloh xohlasa. Bu ham kerak bizga. Yana bir nuqta shu yerdaki, qanday qilib Allohning rasuli shuncha ayollar, mol-mulklarni buzlar g'animati bo'ladi, bu qullar bo'ladi deyishlari mumkin degan xayol kelmasin. Chunki o'sha paytdagi qonun qoida shunaqa bo'lgan. Jang uchun chiqishdimi, mag'lub bo'lishdimi, ularning ayollari, farzandlari musulmonlar, ya'ni g'olib tomon keladi. Qul bo'ladi yo o'sha mol-mulkka aylanib ketadi. Endi shu yerda musulmonlar qarashdiki, tarixda birinchi marta musulmonlar ham 12 mingga yetishdi. 12 ming lashkar musulmonlar tomonidan. Shu ba'zi yangi kirgan yo iymonida shunaqa narsa biroz bo'lganlar qarashida lashkarlarga qarab, "Bugun hargiz yengilmaymiz" deyishdi. 12 ming biz, tarixda bo'lmagan sana. Hargiz yengilmaymiz deyishdi. Bu gap Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga juda og'ir botgan edi. U zot bunday deb aytmanglar. Sizlardan oldingi qavmlarga payg'ambar qilib yuborilgan ba'zi payg'ambarlardan biri, deyaptilar, payg'ambar ham o'zining rashkarlarining ko'pligini ko'rib ujub, ya'ni faxrga ketgan edi, faxrlangan edi. Ammo Alloh taolo ularga balolar yuborgan edi, dedilar. Bu son bilan maqtanmanglar. Yehey, shuncha bo'lib qopmiz, demanglar. Xuddi shunaqa voqea bo'lgan, lekin kimligini aytmagan. Qaysi payg'ambar, kim aytmaganda xato qilgani uchun Alloh taolo ularga balo yuborgan deb aytib qo'ydilar. Ana endi u tomondan ham, dushman tomondan ham razvedchiklar kelishyapti. Kameramizni dushman tomon razvedchiklari buramiz. Ular keldi bir nechta bo'lib, musulmonlar haqida ishiga kiryapti-da, ma'lumot yig'ib kelishga yuborgan josuslari Malik huzuriga qaytib kelayotganda bir nechtalari bo'shashib, qo'rqib, hollari voy bo'lib kelishyapti. Ya'ni qaltirab kelishyapti. Shunda Malik bo'ynagi amir ko'rdi-da, "Hoy sho'ring qurg'unlar, nima gap o'zi? Nima bo'ldi?" deb so'radi. Ular aytishdiki, endi qimirlab qaltirab aytishyaptiki, "Chavkar otlarga mingan oppoq kiyimli odamlarni ko'rdik. Qasamki, ular qarshisida bo'shashib, mana shu holga tushdik" deyishdi. Kimlarni ko'rgan ular? Farishtalarni. Alloh taolo o'zining mo'jizasi bilan, bir mo'jiza holi bu yerda, bitta mo'jiza holi jangni boshida mo'jizasini yubordi. Farishtalar oppoq kiyingan chavkar otlarga mingan holda ko'rdik, deyapti dushman. Ana endi bularning strategiyasi qanday bo'lgan? Sizlarga tushuntirish uchun, dushmanlar shunaqa bir makr hila qilishganki, musulmonlarni chaqiramizda, chunki u Hunayn ularning diyori. Ular biladi ikir-chikirlarini, har xil tang ko'chalarini, daraxtlarini, qoya toshlarini, hammasini biladi-da ularning diyori u. Chunki o'sha yerga to'planib hujum qilamiz deganlarda Rasul sollallohu alayhi vasallam ketdilar, Makkaga yaqin kelmasin deb. Ularning diyori bo'lgani uchun ular shunaqa taktika qildilar.
bir toifa jangchilarimizni yuboramiz. Ya'ni yuboramiz degani yalang joyga yuboramiz. Lekin o'zlarimiz tepalarda har birini bo'lgan, har bir kamonchilarni qo'yib, bir nechta ming bo'lib-bo'lib toshlarda, har xil tog'lar ichida, shunaqa joylarga qo'yib, tepalikdan yashirinib turasizlar degan. Taktika shunaqa. Qarang, birinchisi bir to'dani yuboramiz. Go'yoki musulmonlar bilan jang qiladi, mag'lub bo'ladida orqa tomon qochib ketishni boshlaydi. Orqaga chekinadi go'yoki. Chekinganini ko'rgan musulmonlar barchasi keladi orqasidan. Yalang joyga barchasi kirgandan so'ng bizlar tepadan bir nechta ming kamonchilar kamonlarimizni otamizda o'sha yerni o'zida tinchitamiz musulmonlarni deyishadi. Juda qattiq nozik strategiya edi bu. Musulmonlar buni bilishmagan. Islom lashkari Shavvolning 10-chi kuni seyshanbadan chorshanbaga o'tar kechasi Hunanga yetib keldi. Malik ibn Auf ulardan oldinroq kelib, qo'shinini vodiy ichiga kiritib qo'ygan. Yo'llariga, kirish joylariga, daralar va so'qmoqlarga pistirmalar qo'yib, musulmonlar ko'rinishi bilan ular ustiga o'q yomg'iri yog'dirishiga, so'ng birdaniga shiddat bilan hujumga o'tishga buyurgan edi. Saharga yaqin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning lashkarlari jangga hozirlab, ularga bayroqlar tikib, qismlarga ajratdilar. O'zot shunday qildilar. Tong qorong'usida musulmonlar Hunayn vodiysiga yaqinlashib, pistirmalardan bexabar pastga tusha boshladilar. Endi vodiydan pastga tushib, jang qilish uchun kelyaptilar. Jang qilishni boshladilar. Go'yonki kofirlar bo'yinagi strategiyani ishlatdi. Mag'lub bo'ldik, mag'lub bo'ldik deb qochishni boshladi u tomonga. Musulmonlarning hammasi bular mag'lub bo'lishyapti deb kelganlaridan so'ng to'satdan ular ustilaridan o'qlar yomg'irdek yog'la boshladi. Bir nechta ming endi ba'zi nima tafakkur qiling. O'qlar masalan birdaniga yog'ladi-yu tepadan. Ulardan qochish qiyin bo'ladi. U go'yoki yomg'irdek. Hamma sahobiylarda dubulg'alari unaqa narsalar bo'lmagan. Bo'ynagi Saffon ibn Umayyadan bir necha yuz olganlar. Madinada ham hammalarida bo'lmagan. O'sha bilan sahobiylar qo'rqib vahimaga tushib bir necha ming sahobiylar qochishni boshladilar. Chunki bu dahshatli voqea edi. Bu kutilmagan shok edi ular uchun. Yog'ilib keldi hamma tarafdan. Bir nechtalari o'ldilar, qochib tum taraqay bo'lishni boshladilar. Shu yerda hatto islomni yaqinda qabul qilgan Abu Sufyon ibn Harbning og'zidan ham shunaqa so'zlar chiqib ketdiki, u aytdiki, ularning chekinishlari to Qizil dengizgacha yetib bordi-yu deb qoldi. Orqasiga qarab qaramasdan qochib ketdi-yu bu quyon bo'ldi-yu deb yubordi-da, ustidan kulib yubordi musulmonlarning. Hatto bittasi turib Jabala ibn Hanbal degan shaxs, o'zini musulmon deb kirgan shaxs buni voqeani ko'rib uzoqdan mana bugun sehr bekor bo'ldi deyuvordi. Nima degani bu? Sehr, qaysi sehr? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sehrga deb aytishardi. Ana shu voqeani ko'rib sehr bekor bo'ldi deyuvordi. Buni ko'rib Saffon ibn Umayya jim bo'l. Bizlarni Xavoziniy boshqargandan ko'ra o'zimizning Qurayshlik boshqarishi yaxshi emasmi? Deb yubordi. Deb ko'rayapsizlarmi? Nima degani? Xavozindan bo'lgan amir hozir mag'lub bo'lib Qurayshni boshqargandan ko'ra o'zimizdan bo'lgan sehrgar bo'lsa ham deganida bu. Qurayshlik boshqarishi yaxshi emasmi? Deb ya'ni bu yerda umuman boshqa narsa ham chiqib ketyapti. Qabila parastlik ham bor-da bu yerda. Shunaqa so'zlar chiqib ketdi. Iymoni zaif, 50-50 bor shunaqalar deb yubordi. Kufr kalimalar chiqib ketdi. Subhanalloh. Bu vahshat, dahshatni ko'rib 12 mingdan bir nechta mingga qochib ketdi. Hatto sahobiylar ham qochib ketishdi, ko'plari. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir nechtagina sahobiylar bilan o'rtada qolib, o'rinlaridan turib,
baqirishni boshladilar. Ey odamlar, mening yonimga kelinglar. Men Rasulullohman. Men Muhammad ibn Abdullohman deb o'ng tomonga qarab yurdilar. O'sha payt u zotning yonlarida muhojir va ansonlardan juda ozchilik kishilar qolgan edi. Deb ulamolar har xil rivoyatlar ketishgan, Navaviy va boshqa ulamolar shulardan to'g'rirog'i Alloh a'lam Ahmad va Hokim mustadraklarida Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilgan so'zda aytadilarki, unga ko'ra Ibn Mas'udga ko'ra Hunayn kuni men Nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan birga edim. Odamlar u zot yonlaridan ketib qolib, faqat muhojir va ansorlardan 80 kishi mahkam turgan edi. Bizlar piyoda edik, dushmanga orqa o'girmadik, dedilar. 80 kishigina qolgan, 12 mingdan tafakkur qilyapsizlarmi? 12 ming kishidan 80 ta ashaddiy iymonlari eng oliy sahobiylar qolgan. Bizlar piyoda edik deyaptilar. Bu o'lim bilan barobar degani. Subhanalloh. O'sha damda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning benazir shijoatlari hozir bo'ldi. Qachirlarini kofirlar tomon surib, ana nabiyun la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. Men nabiyman, yolg'onmas so'zim Abdul Muttalib o'g'li o'zim degan so'zni qaytaraverdilar. Diqqat qiling, bu yerda ikkita narsa bor. Men nabiyman, yolg'onmas so'zim Abdul Muttalib o'g'li o'zim. Ham aqidaviy masala bor bu yerda, men payg'ambarman deyaptilar. Ham qabilaviy, ya'ni qabila urug'chilik masalasi bor bu yerda. Abdul Muttalibning o'g'liman o'zim deyaptilar. Hozir bu strategiya haqida gapirib o'tamiz. Abu Sufyon ibn Harif, bu boshqa Abu Sufyon. Kim esida? Qaysi Abu Sufyon? Rahma, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan amaki vachchalari. Shu bo'ynagi markablarini ushlab olib, u kishiga qarab, "Men ukangizman, ya'ni men sizning birga tug'ishgan ukangizman" deb yubordi. Kim bu deganlarda? Kim bu mani markabni ushlagan deganda, "Men ukangizman" deb yubordi. Abu Sufyon ibn Haris qalasalar. O'sha Xachirning tizginidan tutgan. Abbos esa uzangasidan ushlab uni tezlatmasdan turishardi. Keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Xachirdan tushib Parvardigorlaridan nusrat so'rab, "Ey Parvardigor, nusratingni tushirgaysan" deb iltijo qildilar, duo qildilar. Musulmonlarning o'zlarini o'nglab olishlariga sabab bo'lgan voqea. Sahobalar ichida ovozlari eng baland sahobiy Abbos radhiyallohu anhu bo'lganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam amakilari o'zlarining amakilariga qarab, "Ey Abbos, turing, chaqiring" deb u kishi aytgan Abbosga kimni chaqirishini Abbos baqirganlar ovozlari bilan. Har bir sahobiyda bir qobiliyat bo'lgan. Aytgan edik o'tgan darslarda. Ba'zi sahobiylar tez chopar bo'lgan, ba'zi sahobiylar qilich bilan, ba'zi sahobiylar ovoz bilan. Shu Abbos ovozlarini ishlatdilar shu yerda Abbos radhiyallohu anhu. Shunda men bor ovozim bilan, "Hoy Samura ahli, qayerdasiz?" deb yubordim deyaptilar. Bu degani Hudaybiyada Samura daraxti ostida bay'at bergan Rizvon bay'atida, Rizvon esingizdami? Bay'at Rizvonda bo'lgan sahobiylarni chaqirdim deyaptilar. "Hoy Samura ahli, o'sha daraxtni nomini, ey o'sha daraxtni ahli qayerdasiz?" deb chaqirdim, qichqirdim. So'ng chaqiriq ansorlarga qaratib, "Hoy ansorlar jamoasi, qayerdasiz?" deb har birini qabilama qabila aytdim deyaptilar. Chunki Rasul sollallohu alayhi vasallam aytayaptilar. Qabilasini aytayaptilar. "Qayerdasiz? Qayerdasiz?" baqirdim. Nido qilindi. Keyin Banu Xoris ibn Hazrajga qarab nido qilindi. Dedilar. Abbos, "Mening ovozimni eshitgan sahobalar men tomonga qarab xuddi sigir o'z bolasiga qarab intilganidek intila boshladilar va ho labbay labbay deya boshlab keldilar" deyaptilar. Qarang. Bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning boshqa uslublari bor. Shunaqa uslubdan ishlatish mumkinligi haqida ko'p nimalar bor-da bu yerda. Ba'zi birlari Abbos aytayaptilar. Tuyasining boshini burmoqchi bo'lib, tiqilinchda buning uddasidan chiqa olmay, sovutini bo'yniga tashlab, qilichi bilan qalqolini oldilarda
tuyasidan sakrab tushib, ovoz kelayotganga qarab, tomonga qarab chopishdi, kelishdi. Shunday qilib yana 100 chog'li odam u zot atroflarida yig'ilib jang boshladilar, deyaptilar. Endi hali 12 ming emas, yana 100 ta kelyaptilar. Bu bo'ronni ko'rib, subhanalloh. Shunday qilib musulmonlarning jamoalari jang maydonini qanday tashlab ketgan bo'lsalar, xuddi shunday birin-ketin yig'la boshladilar. Ana shu yerda jangda pauza qilib qo'yamizda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning strategiyalariga diqqat qilamiz. Qarang, bir nechta manfaatlar olamiz. Birinchidan, har bir chaqirgan qavmning nomi bilan aytib, uning darajasiga e'tibor qiling. Endi yaqin sahobiylar birga, Abu Bakr, Usmon, masalan Badriylar, eng yaqinlari birga, bir nechtasi bo'lsa ham birga. Undan so'ng turadigan daraja nima edi? Bay'atul Rizvon. 1400 ta sahobiy, Alloh taolo ulardan rozi bo'lgan, jannatiy bo'lgan sahobiylarni darajama daraja chaqirib va ansorlarni ham qabilama qabila chaqirib aytayaptilar. Birinchisi. Ikkinchidan, go'yoki ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bergan va'dalarini eslariga solgandek qilyaptilar. Har bir qabilani chaqiradilar u, "Ey, va'da eslaringizdami?" degani. Bay'atul Rizvon esingizdami degani. Usmonni qatl qilganda bizlar hammamiz o'lim bilan bemalol deb bay'at qilgan edilar. Esingizdami degani? Ikkinchidan. Uchinchidan, "Men nabiyman, yolg'on emas so'zim, Abdul Muttolib o'g'li o'zim" deyaptilar u. Go'yonki sahobalarning ham islomiy tuyg'ularini jumushga keltiryaptilar, ham qabilaviy tuyg'ularini ham uyg'otayaptilar. "Men Abdul Muttolibning o'g'liman, Qurayshiyman. Qurayshliklar nima bo'ldi sizlarga?" degani bu. Qarang, juda ham nozik masala bu. Har kim ham nima o'tib ketadigan, agar o'qib shunday o'qsa agar o'tib ketadi, lekin bu yerda ularning psixologiyasini o'ynatayaptilar. Va shunga ruxsat ham borki, o'sha paytdagi qabilachilik nimasini boru, faxrini islom foydasiga ishlatayaptilar. Hozirda bizda qabilachilik urug'i deyoki yo'q aslida. Masalan, arablarda boru, ba'zilarda shunda. Lekin hozirda bizda millatchilik nimasi bor. Tuyg'ulari borda. Masalan, o'zbek, tojik, qirg'iz, rus, arab, falon biston. Demak, ana shu hadisdan, ana shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qilgan ishlaridan siz va biz ham ba'zan islom foydasiga, manfaati uchun o'sha millatchilik tuyg'ularini islomiy doirada, islomiy aqida chiqmasdan, nima deydi, aqidasidan chiqmasdan manfaat olishimiz mumkin ekan. Ba'zan insonda bo'ladi-da, masalan, bizlar Buxoriy avlodidanmiz deb qo'yamiz. Buxoriyning qoni bor bizda deb qo'yamiz. Ha? Yo tojiklar, o'zbeklar deb o'zini masalan millatiga nima deydi? Qaysidir ma'noda Alloh taolo shunaqa yaratgan. O'zi millati bilan qisman faxrlanadi, yo qisman bir jipslashadi, yo qaysidir ma'noda tilini bilgan uchun har xil ikir-chikir, shu millat irqni ichidagi ikir-chikirlarini bilgan uchun bunday jamoatga qarasangiz ham bir ma'raka aqiqa valima bo'lsa, o'zbeklar alohida bo'lib olishadi, tojiklar alohida bo'lishadi, arablar alohida bo'lib olishadi. Uni bizlar ketdik alohida bo'laylik deb emas. O'zi fitratan qanaqadir shu talpinadi. Chunki tilini biladi. Yo urfini yaxshi biladi. Shunaqa. Demak, bu aslida millatchilik degan so'z yaxshi islom aqidasi soyasida bo'lsa, ishlatilsa manfaati bor buni. Agar islom soyasidan chiqib ketsa zarari bor buni. Shu yerda ishlatayaptilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Nima uchun nima qildim Abdul Muttolibning farzandiman, Buxoriylar avlodimiz deyish bilan nima qildi? Deyish mumkin-da ba'zilar. Lekin manfaat uchun shu yerga kerak ekan. Ishlatishga ruxsat bor ekan. Shunaqa haqiqatdan masalan bir ma'raka bo'lyapti. Misol aytaylik. Hamma millatlar to'planib olgan. Arablar, pokistonlik, Bangladesh nima
bizlar endi osh qilyapmiz, oshlarni masalan tarqatish kerak, berish kerak, u tozalik, u bu, hoy bangladeshliklar desangiz kelinglar bizga bitta u bu imo qilsangiz u tushunmaydi, bangladeshliklar nima deyapti bu, nima qilmoqchi bu, o'tirishimiz kerak, yeyishimiz kerak deydi ma'rakada. Lekin o'zbeklar, tojiklarga shunday imo qilsangiz, ey tojik, o'zbek, qara ikkita non, bitta choy, u bu desangiz, agar shunday imodan oladi bemalol. Shu yerda bu millatchilik qildiyu, qara bu o'zbeklarni chaqirdi faqat demaydi, manfaat uchun o'zining millatini biladi, shu yerda tezroq bo'ladi ishingiz, o'sha non choy tez keladi. Tafakkur qiling, bitta bangladeshga aytsangiz shuni bir toza qilib, chiroyli qilib, ikkita choy, bitta non, masalan osh posh olib kel desangiz, u dasturxonlarni ustidan yurib to oxirigacha borsa, agar bir nechta o'zbek tojik uni haqoratlab tashlaydi, bu nima somun deydi, bu nima qilyapti deydi, u urfni tushunmaydi. Kelib borish kerak, unga farqi yo'q, dasturxon ustidanchi, uni ustidanchi, man uni ustidan kulmayapman, lekin uni urfida shunaqa bemalol yuraveradi. Lekin bu yerdagi tojik o'zbeklar uni hazm qilolmaydi, u nima qilyapti deydi bu. Endi man misol keltiryapmanda sizlarga tushuntirib, tushunarli bo'lish uchun. Shuning uchun manfaat uchun ishlatish mumkin ekan, lekin ota bobolari bilan faxrlanish, shunchaki bir faxrlanish islomdan o'tib ketsa zarari bor uni. Agar o'tib ketsa zarari bor, islom aqidasi soyasi tagida bo'lishi kerak. Shundan so'ng ikki o'rtada jang qizigandan qizib ketdi, ya'ni bo'yniga hamma qabilalar kelishdi, sahobiylar yana qaytib kelishdi va jang boshlandi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janggohni kuzatar ekanlar, ana endi jang avj pallasiga chiqdi dedilar, ana endi urushamiz dedilar. So'ng shu yerda bir mo'jiza sodir bo'ladi, buni kelasi darsda nima bo'lganini batafsil gapirib o'tamiz inshaalloh. Azongacha biroz vaqt bor, agar savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa berishlaringiz mumkin, bo'lmasa azonni aytib namozni o'qiymiz inshaalloh. Bye bye. To'g'ri, o'sha darsni oxirida, shu voqeani oxirida ham aytib o'tganmiz nima uchun shunday deganliklari haqida ulamolar ixtilof qilgan. Savol singillarga aytay. Savol, siz aytdingizki kofirlarni olmagan jangda, lekin Uhud jangida bir yahudiy chiqib musulmonlar bilan, u ortdan kelgan birinchidan, ular bilan birga bormagan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam chiqib ketganlaridan so'ng alohida o'zi bo'lib chiqib kelgan, qo'shilgan va jangda o'lgan, vafot etgan va vasiyat qilgan, mening men agar o'lsam butun mol mulkim Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'tsin deb vasiyat qilgan. Shuni ko'rib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hatto nomini ham aytib, xoyrul yahud deganlar, faloncha fulan xoyrul yahud deganlar, yahudlarning eng afzali edi dedilar. Nima degani bu? Ulamolar shu hadisda ixtilof qilib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uning islomini, shahodatini tasdiq qilyaptilar shu yerda deganlar. Yahud degan, yahudiy degan din yo'q aslida, ya'ni bunday qarasangiz agar, to'g'ri millat bor, lekin shu yerdagi xoyrul, u yahudiylar ichida eng afzali deganlari, bu deganlari islomni qabul qilgan yahudiylar toifasidan, bu musulmon bo'ldi deb sharhlagan ba'zi ulamolar. Boshqa ulamolar yo'q, xuddi qanday zohiri yahud dedilarmi, musulmon demadilar, u zo'r musulmon edi deyishlari mumkin edi, zo'r yahud, xoyrul yahud dedilar, shuning uchun yahudlar ichidagi eng yaxshi yahud deb shu yerdagi ixtilof bor. Mana shu yerda ham ixtilof bor, kofirlar chiqishi mumkinmi, mumkin emasmi deganda ulamolar o'rtasida ixtilof bor, lekin zohiran qarasangiz agar ko'pincha musulmonlarga yaqin bo'lgan kishilar chiqqan tarixni bunday qarasangiz, hali Saffon ham boshqalar ham yaxshi musulmon bo'lib ketadilar, Allohu alam, ixtilof bor, lekin Alloh bilguvchiroq. Savol bo'lmasa to'xtaymiz. Subhanakallohumma va bihamdik, va nashhadu an la ilaha illa ant, va nastag'firuka va natubu ilayk, va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. حتى أحلامها إن كان ما ضمت يمينك يميني يا وجدي إن هبت دعاتي على إنسان
Jahon sotish fati u far